Bepulga umra safariga bormoqchi bo'lsangiz, shu videoni oxirigacha ko'rishlaringni tavsiya qilaman. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana biz hozir Qo'qon shahriga yetib keldik. Xabarlaring bor, 550 dollar 50 foizli chegirmani g'olibini aniqlagandik. Qo'qon shahridan Durdona opamiz yutib olgan dedilar. Videoga tushirmadik ayol kishiligi uchun. Hozir bu Durdona opamiz xo'jayinlariga 50 foizli chegirmamizni, shuni xo'jayinlarga o'zimiz qo'limizdan topshiramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, Alaykum assalom. Bu narsa yoki haligi tanish bilish bas, biz begonamiz. Kutmagandi, o'ylamagandi. Bizni tanimaysiz, biz ham sizni tanimaymiz. Shunday xolisona yutib oldilaringni. Shunaqa. Shu narsani endi bolalaringizni, ahli ayolingizni nomidan Rahmat Umra sizlarga, safariga. Alloh rozi bo'lsin. Xohlasa, endi yana kuzatib tursalaring, inshaalloh 5 mingtani tez fursatda uddaladik. Endi 15 mingta bo'lgan kunimiz bepulga, hech qanaqa to'lovi yo'q, bepulga umra safarini ham qo'lga kiritishingiz mumkin. Hozir chamadon, ehrom, hamma bonuslarimiz bilan ikki marotaba umra qilasiz, xudo xohlasa, aka. Sevimli ummat paketimizda hech qanaqa ayrilish yoki summasidan qisib yoki standa эконом paket emas. Sevimli ummat paketida 1150 dollarlik paketimizda ketyapsiz. Alloh rozi bo'lsin. Xudo xohlasa, Rahmat duo qilib sizlarga, qo'yasiz shu katta, albatta. Makka Mukarrama, Madina Munavvarada, xudo xohlasa, biz haqqimizga ham. Xudo xohlasa, albatta. Kuzatishda davom etinglar sizlar ham.